Soatlarimiz bor ekan. Xo'p, aka, eng arzon necha puldan boshlanib, eng qimmat necha pulgacha soatlarimiz bor? 30 mingdan tortib 2 milliongacha soat. 2 millionga soatlarimiz bor, a? Bor. 2 milliongacha soatlar bor. Ishlatadigan yer bo'lsa, olib kelsa, barter xizmatlari ham bor. Xizmatlarni ham qilib beraveramiz. Agar bo'lsa, доставка ham qilib beraveramiz kelishuv holatda. Chiroyli soatlari ham bor ekan. Telefon raqamingizni ayting, aka. 77 Aha. 3 9 3 9 19 72. 19 72. Ismingiz nima, aka? Xotamjon. Xotamjon aka. Kelaverasizlar, soatlarni chiroylilari bor ekan. Bular Xitoy soatlari bor. Mana kopiya originallar bor. Originallar tepada. Keyin o'zingiz ham remont qilib beraverasiz Ha, shekilli. ta'mirlab beraveramiz. Ta'mirlab beraverasizlar, keyin remont bilan. Xo'p. Dazmollar kimdan, aka? Dazmollar bizda ular. Xo'p, necha